15 700 AQSh dollari pul berdik. Biza Sharm-el-Sheyxga bormoqchi edik. 4700 dollar berganmiz. Haligacha odamlarni pulini olyapti, aldanganlar ko'payyapti. To'lov qilganimizdan keyin u xotin yo'q bo'lib qoldi. Telefonlarimizni ko'tarmay qochib yuribdi. Pulimizni qaytarib ber desa, pulimizni qaytarib bermayapti. Bizga tahdid qilishdi. Biz, to'g'risi aytdi, yomon qo'rqib ketdik. Toshkent shahrida yana ko'plab fuqarolar aldandi. Gap shundaki, poytaxtimizda Drujba Travel nomi bilan o'z faoliyatini olib borayotgan firma chet elga dam olish uchun borishni reja qilib, mijoz tariqasida kelgan odamlarni pullarini olgan va bergan va'dalarini bajarmagan. Aldanib qolgan va pullarni qaytarib ololmayotgan fuqarolar Kun uzga murojaat bilan kelishdi. Ular mazkur firmaga bergan pullari ham ozmuncha emas. 18 iyul kuni Drujba Travel tur agentstvosiga, Azizova Nigoraga 15 700 AQSh dollari pul berdik Sharm el Sheyxga tur qilib berish uchun 22 kishiga. O'shandan keyin turimizni qilib bergani yo'q. Mana 2 oy bo'libdiki, hali telefonimizni ham ko'tarayotgani yo'q. Bizani 19 avgust kuni Sharm el Sheyxga uchirish kerak edi, uchirgani yo'q, qilib bergani yo'q. Telefonlarimizni ko'tarmay qochib yuribdi. Pulimizni qaytarib ber desa, pulimizni qaytarib bermayapti. Birinchi 7300 dollarni berganman, keyin 4200, 4200dan ikki martada to'lov qilganmiz-da. O'sha Azizova Nigoraga shaxsan o'zim qo'lim bilan berganman. Drujba Travelga aldanib qolgan fuqarolarning ayrimlari do'stlar bilan sayohatga borishmoqchi bo'lgan bo'lsa, yana ayrimlari esa oila a'zolari, ota-onasi va farzandlar bilan bormoqchi bo'lgan. Ammo bu orzu havas va xursandchilik uzoqqa cho'zilmadi. Biza Sharm-el-Sheyxga bormoqchi edik. 4700 dollar berganmiz. Sevinch degan qizga, Nosirova Sevinch, ularni ofisi Shohjahonda, borib berganmiz. Bizaga aytishdi, договор berishdi. Ketdik, keyin yana aloqaga chiqasizlar, biza bron qilgandan keyin qolgan summani to'laysizlar dedi. Undan so'ng aloqaga chiqishi to'xtatdi. Уже нервничать qilishni boshladim, chunki biz ham katta summa berib qo'yganmiz. Telefon qilib aloqaga chiqsak, bizdan qochib yurdi, aloqaga chiqmadi. Maza qilib dam olib kelamiz deb o'ylovdik, lekin afsus, hamma planlarimiz buzildi. U firmani nomi Дружба Travel. Bordik, ofisi yopiq. Ertalab borib, kechqurun kelgan kunlarimiz ham bo'ldi, kelishmadi. Telefonlari hammasi xizmat doira beryapti yoki наглый shunda borib bosib qo'yishyapti. Manimcha, ishlayapti ular, qayergadir boshqa joylarga balki uchrashuv anaqa qilayotgandir, lekin reklamasida ishlayapti. Mana hozir ham ko'ryapmiz, noyabrda gruppaviy 15ta odam deb turibdi reklamalari. Drujba Travelning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari ham ancha faol. Odamlarni o'ziga jalb qila oladi. Hattoki mazkur firma o'z faoliyatini bir nechta taniqli blogerlar va san'at sohasi vakillariga ham reklama qildirishgan. Aldanib qolgan fuqarolar esa ana shu reklamalarni ko'rib, ishonib borishgan va pullarni qo'sh qo'llab topshirishgan. Avgust oyini boshida Sharm el Sheyxga oilaviy bormoqchi bo'ldik, 8 kishi. Instagramda bu Drujba Travel'ni reklamasini ko'rib, 12 avgustda ofisiga bordik. Yakkasaroy, Shohjahon ko'chasi, 4 A uyda joylashgan. U yerda operatori Nosirova Sevinch Alisherovna bizaga tur paket taklif qildi. O'sha tur paket bo'yicha biz shartnoma imzoladik. 8200 dollar AQSh dollarida shartnoma imzoladik va avans sifatida 5000 dollar berdik. Keyin 3 sentyabr kuni qolgan summani to'lash uchun Labziyda joylashgan, Shayxontohur tumani Labziyda joylashgan ofisiga borib, direktor Azizova Nigora Abzalovnaga 3200 dollar berdi. 7 sentyabr kuni uchishimiz kerak edi, lekin 6 sentyabr kuni ham bizaga bilet bilan vaucher taqdim qilishmadi. Keyin 6 sentyabr kuni ofisligiga borganimizda shu operator qizni o'zi o'tirgan edi, Sevinchchi. Kech payt soat 1 gacha ham kutdik, lekin hech qanaqa na direktor aloqaga chiqdi, na bu operator o'zi bizaga bilet bilan vaucher taqdim qilmadi. Общий 8200 kerak. Bunga berganingiz 5000 qo'llarga berganman, 3200 Nigor opaga bergan. Bo'ldi, shuni to'g'rimi? To'g'ri. Mana ichki ishlarga o'sha kuni murojaat qildik. Ichki ishlar keldi. 15 kun ichida ko'rib chiqiladi arizanglar deyildi. Undan keyin Yakkasaroy prokuraturaga murojaat qildik. Keyin iste'molchilarning huquqini himoya qilishga qildik murojaat. U yerda faqat sizlarning arizanglar yo'llantirib berildi deyildi. Bo'ldi, boshqa narsa javob kelmadi. Shu paytgacha ham hali hech kim na tergovchi aloqaga chiqdi. Bu narsa bo'lganiga ham 15 kundan oshdi. Hech tergovga ochdi deyilgani yo'q, tergovchi aloqaga chiqqani yo'q, na u direktor o'zi aloqaga chiqqani yo'q. To'lov qilib dam olishga keta olmayotgan fuqarolar pullarni qaytarib olish maqsadida Drujba Travelga borishgan vaqtda ko'chadan bir nechta barzangi erkaklar kelib, ularni chiqarib yuborishga harakat qilganini ham ma'lum qilishdi. Mana уже 2 oydan beri sarsonmiz, qayerqa borishni bilmaymiz. Bolalarimiz. Bollarimizni kutib kutib уже umidini ham uzishdida. Mana yozgi kanikul ham o'tib ketdi, maktablar boshlanib ketdi. Mana 3 oy deganda na tog'a ham olib chiqmadi shu safarga boramiz deb. Hozir endi bilmaymiz qayerqa borishimizni. Keyin уже pullarimizni so'rab qayta qayta boshqa ofisiga ham bordik. Erta keyin bizani chiqazib yuborish uchun ko'cha bolalarini, reketyorlikni ham уже shug'ullanib jo'natishni boshladida bolalarni. Keyin biz qo'rqdik, erta yomon bo'lib ketdik, chunki erta ayollar основном o'tiruvdik. Keyin aytishdiki, o'sha yerda Sevinch degan menejer o'tiruvdi. Man aytdim, что man ham keldim, mana kelsinlar, Nigor opa, pulimizni qaytarib bersinlar yoki turimizni qilib bersinlar, bizni shuncha odam kutyapti, уже bir oy o'tib ketdi desak, keyin ko'chadan uchta bola kelib, sizlarni ketadigan vaqtinglarga qilib beradigan sanasi kelmadi hali, nimaga keldinglar, biz sizlarni chiqazib yuborgani keldik deb bizga tahdid qilishdi. Biz to'g'risi aytdi yomon qo'rqib ketdik, chunki ular katta kuchli kuchli bolalar, sportsmen bolalar kirib kelishdi. O'shandan keyin biz 02 ga qildik. 02 ga qilganimizdan keyin bizga hech qanaqa javob berishmadi. Участковый ga chaqirdik, участковый ham chiqmadi. Shu bilan keyin soat 7-8lar bo'ldi. Ular tomonidan 02 qilishgandan keyin 6ta 7ta PPS xodimlari kelib, ular ham bizga qarshida. Biz o'shanda yomon qo'rqib tahdidga uchraganimizdan beri haligacha o'zimizga kelolmayapmiz. Hozir mana ochuchasiga tahdid bo'lgandan keyin bolalarimizdan ham qo'rqyapmiz, rostdan ketimizga tushsa, har xil xayolga boryapmiz. O'shaning uchun nima deymiz, shu bizga yordam berishinglarni so'rab qolamiz. Ariza olib qolaman, bo'ldi, jiyani shug'ullanadigan joyga topshiraveraman deysizmi? O'zingiz shunaqa anaqa qilishingiz kerak emas. Hozir nima qilaylik? Nima qilaylik? Yo'q, mayli, o'zingiz anaqani holati shu hozir. O'zi Holatga aniqlik kiritish maqsadida biz Shohjahon ko'chasida joylashgan Drujba Travel'ni filialiga keldik. Ko'rib turganingizdek, bu yerda hech kim yo'q, xonalar bo'm-bo'sh va eshiklar esa qulflangan holatda turibdi. Hozirda biz Drujba Travel'ni Labzak ko'chasidagi filialiga ham keldik. Ko'rib turganingizdek, bu yer ham yopiq va yuqorida ko'rsatilgan nomerlarni barchasiga qo'ng'iroq qilib ko'rdik, hech kim javob bermadi. Telefon xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Siz noto'g'ri raqam terdingiz. Вы набрали неправильный номер. Bizga murojaat qilib kelgan fuqarolarning barchasi tegishli tashkilotlarga mazkur holatlar bo'yicha murojaat qilgan, ammo haligacha tayinli bir natija bo'lmagan. Murojaatchilardan olgan ma'lumotlarimizga ko'ra, mazkur firmaga to'lov qilib aldanib qolgan fuqarolar soni 32 tani tashkil etmoqda. Bu bizga ular tomonidan berilgan ma'lumot. Biz bilganlarimiz shuncha, bilmaganlarimiz bundan ham ko'proq bo'lishi mumkin deyishmoqda. Hozirda tergov jarayoni o'z nihoyasiga yetmagan. Murojaatchilar esa sud jarayoni tezroq boshlanib, bergan pullarni qaytarib olishlarini so'rashmoqda.